Onkologiya bo'lishi ham mumkin. Rak mochopuzari ham bo'lishi mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bemorimizda sidik tufayida mana bunaqa hosillar aniqlanyapti. Ko'rishlaringiz mumkin. Malinasimon va kichkina bu, katta emas. Где-то 1 sm atrofida. Lekin e'tibor beradigan jihati bemorimiz 30 yoshda. Bunaqa kasallik ko'pincha 50 dan kattalarda yuzaga chiqadi. Bunda negadir ertaroq rivojlangan. Endi buni onkologiya bo'lishi ham mumkin. Rak mochopuzari ham bo'lishi mumkin. Oddiy papilloma ham bo'lishi mumkin. Buni oxirgi xulosani gistologiya aytib beradi bizga. Ya'ni gistologiya tekshiruvini qilamiz. Undan so'ng bemorda aniq histologik diagnoz yuzaga keladi. Bu kasallik agar rak bo'lsa, biz o'z vaqtida bemorga yordam ko'rsatgan bo'lamiz. Olib tashlaymiz. Hozir mana bu elektrokirurgik petlar bilan va bemor butunlay bu kasallikdan qutulish imkoni beradi. Aynan hozirgi qiladigan operatsiyamiz va faqatgina 3 yildan 5 yilgacha bo'lgan nazorat, nablюдениеga olish kerak bo'ladi bemor.